Aka. Halol, chopmanglar degan bo'lsa, chopmanglar. Sherzod aka degan almashib tezlashtiring. Chopmanglar degan bo'lsa, Sherzod aka tezlashtir, degan olib keltirib buni almashib. Beshinchi marta solib ko'radi, aziz do'stlar. Beshinchi marrada solim ko'tariladi. Yuqori marramizga Qozog'iston Ersayin, ha? Ersayin polvon, omon bo'lsin Qozog'iston. Yangi yo'ldan Bekmurod akamizning snayper nomlari bilan Toshkent Yangi yo'l. Bekmurod boy akamizning snayperi bilan Qozog'iston Ersayin polvonga qarshi bormi? Omon bo'lsin qozog'istonlik mehmonlarimiz, Ersayin polvon. Toshkent Yangi yo'l Bekmurod akamizning snayperi bilan yuqori marramizga toyga tashadi. Omon bo'linglar.